Yaşlar tarkip diğerini yakıran Tomaşa belli adamda maydondaki 12. oyuncu gibi taşadı. Bana şu nasıl? Cemal'ın kusurunda Oğuz aksini toptu. Samarkand'daki aşağıdığı muhsuzlar futbolcularını doyma kollar duruştu. Hatta ki çiftteki oyuncularını hem taşkı ravuşta bağırıp girdiler. Başka olaylarda, başka şakarlarda hem Dinamo Plus'u kollar kollar için uçmazlarımız sonu aşıp bormaktı. Bunun için Dinamo Futbol Cemaası'nın en cangar uçmazları Nani Cemal Nasir Ayısı Hasan Nardekir Domuradov'ya Kingsa Pedagog Nasir Karimov'ya ve parça uçmazlarına futbolga salakatlar için katta rahmet eder. Aziz Samarkandlılar, futbol oyunlarında son işledik, tartıp tutamını saklaştı, tıkma meynat kuruyorken, oğuz postu şuan kuruyorken, içki işler idamları kadınlar ki ham, sizin namenizden neler namçilik bitirsek, orun değil bula. Futbol cemaatine girerken bulsak, onge albat fakat çimpiyonu gelişer. Onge bugün Şavkat Akhmerov cemaatinden cari yılda kuraş fakat sorun oyunlar için bulsun deyip umut kılamız. Madat ve yardımını ayamayız. Her babalarla kumlar kuvvetleş buladı. Samarkand burayadı da ruhsatlarınız ile bugünkü Uzbekistan 18. Milli Çempiyonatı Çempiyonatını açıp deyip ilan kılamız. Kompaniyasi sport telekanalining kamera mikrofonlari Samarqand shahridagi Dinamo stadioniga o'rnatilgan. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Bugun bahorning birinchi kuni mamlakatimizning 8 stadionida 18-chi milliy chempionatning bayroqlari tantanali ko'tarilmoqda va Samarqanddagi Dinamo stadionida maydon egalari Dinamo futbolchilari amaldagi chempion Toshkentning bunyodkor jamoasini qabul qilyapti. Ikkala jamoa a'zolari hozir maydon chetida saf tortishgan va mavsum boshlanishi bilan har ikkala jamoa a'zolarini Samarqanddagi yosh futbolchilar tabriklashdi. Chempionatning bayrog'i tantanali ko'tarildi va endi o'yinni boshlash fursati yetdi. Haqiqatan ham mamlakatimiz futbol ahli chempionatning ochilishini boshlanishini sog'inib qolgandi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Aynan bahorning ilk kunida bahor fasliga xos sharros yomg'ir yoqqan bo'lsa-da bugun Samarqandda haqiqatan ham o'zgacha bayram. Stadionga futbol ishqibozlarining oqimi hamon tinayotgani yo'q. Stadionga tinimsiz futbol ishqibozlari kelishmoqda va o'rindiqlar asta-sekinlik bilan to'layapti. Bugun maydon egalari oxirgi kiyimda harakat qilishadi. Bunyodkor futbolchilar esa qizilrangli kiyimda maydonda to'p surishadi. Men esa fursatdan foydalanib jamoalar tarkibi bilan sizlarni tanishtirib o'tsam, demak, tanishuvni Bunyodkor jamoasidan boshlaymiz. Darvozani Murodjon Zuhurov qo'riqlaydi. 12-chi raqamda 3-chi Gachkuli Gachkuliyev, 5-chi Luizao, 6-chi Anvar G'afurov, 10-chi Rivaldo, 13-chi Aleksandr Xvastunov, 19-chi Jasur Hasanov, 20-chi Anvar Soliyev, 22-chi Viktor Karpenko, 29-chi Vitor va 30-chi Server Jeparov. Jamoa bosh murabbiyi Ahmet Abdullayevich Mehmet. Dinamo jamoasi tarkibiga e'tiboringizni qarataman. Dinamo jamoasi darvozasini jamoa sardori Oleg Gorvits qo'riqlamoqda. 2-chi Marat Ahmerov, 3-chi David Onia, 4-chi Erkin Baydullayev, 7-chi Ilhom Yunusov, 9-chi Sergey Tokov, 10-chi Everton, 12-chi Andrey Akapians, 13-chi Spartak Murtozayev, 17-chi Uchqun Qobilov, 18-chi Sirojiddin Sayfiyev. Jamoa katta murabbiyi Igor Nikolayevich Remnyov, jamoa sport direktori Shavkat Ahmerov. Bugungi uchrashuvni andijonlik respublika toifasidagi hakam Rustam Hamidov boshqarib boradi. Unga navoiylik aka-uka Yevgeniy hamda Leonid Zakutilinlar yordam berishadi. Zaxiradagi hakam esa Qashqadaryo viloyati Kasbi shahridan Amriddin Saydaliyev. Uchrashuv nazoratchi hakami Vladimir Aronovich Shtern, sport ustasi Toshkent shahridan. Bunyodkor futbolchilari hozir o'zlarining ilk hujumlarini boshlab berishadi. Bugun yuqorida ta'kidlaganimdek, Samarqandda ertalabdan tinimsiz yomg'ir yog'di va oqibatda
ko'rib turganingizdek, stadionda hali ham suv halqoblari futbolchilarning shiddatli tezkor harakat qilishiga xalaqit beryapti, lekin yuqori ta'kidlaganimizdek, bahor nachora ob-havo aynan mana shunday vaziyatni futbolchilarga taqdim etgan ekan, futbolchilar o'z mahoratlarini shunday ob-havo sharoitida ham shunday vaziyatda ham namoyish etishlari kerak. Lekin hozir Samarqand uzra oftob chiqyapti, demak ikkinchi taymga kelganda aynan mana shu qiyinchiliklar menimcha bartaraf etilsa kerak. To'p Rivaldogacha yetib bormadi. Yunusov, Everton hozir himoyachim ta'qibidan qochib ketishga muvaffaq bo'ldi, lekin jarima maydonchasiga kirish chog'ida unga hamyurti Luizao xalaqit bergandi, lekin Luizao ham to'pni oldirib qo'ydi. Samarqandlik futbolchilar hujumi davom etadi. Jarima maydonchasidan unchalik olis bo'lmagan nuqtada jarima zarbasi amalga oshirilishi lozim. Hamidov, demak 9 qadam ortga chekingach, aynan mana shu nuqtada jonli devor hosil qilinishi lozimligini samarqandlik futbolchilarga o'qitirdi va jarima zarbasini tepishga ko'rsatma berdi. To'p jarima ichida gol. Uchrashuvda hisob ochildi. Demak, Rivaldo tomonidan yetkazib berilgan to'pni uning hamyurti Viktor boshi bilan urib darvoza to'riga kiritishga muvaffaq bo'ldi va hisobni ochdi. Bunyodkor fan klubi a'zolarining xursandchiligini ko'ryapsiz. 1-0 Toshkentlik futbolchilar hisobda oldinga o'tib olishdi. Albatta, mana shu ushbu kiritilgan to'pni takroran kuzataylik. To'p jarima maydonchasiga yetkazib berilgan vaziyatda Viktorni himoyachilar e'tibordan chetda qoldirishgandi va Xostunov o'yin qoidasini buzmoqda. Jarima zarbasini mezbonlar amalga oshirib berishlari lozim. Ilhom Yunusov to'pni o'yin qoidasi buzilgan nuqtaga o'rnatdi va raqib jarima maydonchasi tomon uzatishga chog'lanyapti. To'p jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Himoyachilar to'pni qaytarishdi. O'ynovchi murabbiy Rivaldo assistentlik qildi. Xvastunov to'p uchun kurash davom etadi. Samarqandlik futbolchilar hozir raqib jarima maydonchasiga yorib kirishga urinib ko'rishgandi. Endi esa Hasanov xavfli vaziyatni bartaraf etdi. To'p esa maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Yon chiziqdan Ahmerov. Hasanov Ahmerov tomonidan o'yin qoidasi buzilganligini hakam yana ta'kidlayapti. Jarima zarbasini Rivaldo amalga oshirishi lozim. Qarama-qarshi qanotga Anvar G'afurovga to'pni yetkazib berdi. To'pni qaytarishdi. Endi esa Ilhom Yunusov to'p bilan oldinga intilyapti. Yunusov juda yaxshi, biroq biroz kuchliroq tarzda to'pni Sirojiddin Sayfiyev yo'nalishi bo'ylab tashlab bergan. To'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Yonchisidan Xvastunov to'pni o'yinga kiritayapti. 22-chi Viktor Karpenko, 29-chi Joao Viktor va 30-chi Server Jeparov jamoa bosh murabbiy xavfli vaziyat. Abed Nemet bunyodkor futbolchilarining ikkinchi taymdagi ilk hujumi va Villanueva hozir Tokov Yunusov juda osonlik bilan hozir Karpenkani dog'da qoldirdi. To'p jarima maydonchasi ichida xavfli vaziyat. Andrey Akapyas darvozabondan ham o'tishga muvaffaq bo'lgandi, lekin to'pni nazardan qochirib qo'ydi va zarba berishga ulgurmadi. O'tgan mavsum avvali va undan oldingi yilda esa dinamochilar o'z o'yinlarini Dahbet hududidagi yangi barpo etilgan o'z maydonlarida Zarafshonning Qizilqum jamoasiga qarshi o'tkazadi. Undan keyin esa Osiyo Chempionlar Ligasidagi yangi mavsumdagi ilk uchrashuvini o'tkazishadi. Uy stadioni Jar stadioni bu yilgi mavsumdan Jar stadioni bo'lganligidan siz yaxshi xabardorsiz. O'z o'rinda poytaxtimizdagi Mirzo Ulug'bek hamda Chilonzor metrolari hududida
Server Jeparov maydonni tark etmoqda. Uning o'rniga esa 18-raqam ostida Timur Kapadze chiqyapti. Server Jeparov 2008-yilgi mavsumning Osiyo qit'asidagi eng yaxshi futbolchisi. Erta bahor, birinchi tur, birinchi o'yin va birinchi g'alaba Dinamo esa birinchi mag'lubiyatga uchradi. Qadrli futbolchi qozlari, shunday qilib sport telekanali translyatsiya studiyasi tomonidan uyushtirilgan reportajimizga biz yakun yasaymiz. Bugungi translyatsiya rejissyori Tolib Ruziyev, uchrashuvni esa Komiljon Jumayev sharhlab bordi. Yana ekran orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.